Assalomu alaykum, aziz bizani kuzatuvchilar. Saharlikka ro'za oyida nima ketadi? Guruch albatta, lazer guruchimiz, alanga, avangard nukuslarimiz ketadi. Iftorlikda, saharlikda mana guruchlarimiz. Xudo xolasa oldik, otyapmiz. Dona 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 bo'lib bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa tonnaga, kiloga, наличкаga bor. Ro'za Ramazon oyida mazza qilib yeysizlar. Otyapmiz. Xudo xohlasa. Hammangizni kutib qolamiz. Katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.